Kopchilik yetkazib berdi. Nasaf ko'pchilik bo'lib hujumga o'tyapti. Hasanov. Xavfli vaziyat, to'p jarima maydonchasi ichida. Endi zarba bersa bo'ladi, zarba, gol. Hisob tenglashdi. Nasaf hisobni tenglashtirmoqda. Igor Golban. 1-1. Qarshi markaziy stadion larzaga kelyapti. To'p qaytarildi. Keyinchalik to'p uchun kurashni davom ettirishdi va Golban shoshilmasdan turib to'pni raqib darvozasiga kiritdi. 1-1. Nasaf futbolchilari to'p bilan o'yinni davom ettirsa bo'ladi.